وَالْفِتْنَةُ أَكْبَرُ مِنَ الْقَتْلِ dedi Allah Teala. Fitne öldürüşten de yomon. Nima degan u? O'ldirish ham yaxshi ish narsa emas-ku. Bir inson bir insonni o'ldirsa yaxshi ish qilgan bo'lmaydi. Lekin fitna bu bitta odamni o'limidan yomon. Misol uchun ig'vogar yuqorida aytganimizdek bir qabilani oldiga bir qarindosh urug'ini oldiga borib, "Sani qarindoshing sani shunaqa dedi" deb yolg'on gapni gapirib fitna qilsa, bular 10 ta bo'ladimi, 100 ta bo'ladimi? Men bu yoqdagi 10 ta 100 ta qarindoshni yomon ko'rib qoladi. Endi o'rtadagi fitnachi bularga borib aytadiki, "Ana, ana ular dedi, sizlarni shunda shunda dedi." deyish bilan bularni bularga dushman qilib qo'yadi. Bo'ldi, boshqa narsa kerak emas. Bular endi bolasiga aytadi, bolasi bolasiga aytadi, bir-birini qarindoshini yomonlab o'tib ketaveradi. Mana bitta odam o'lsa, o'ladi, borib ko'rmadi, qutiladi. Lekin yuzlab, minglab odamlar bir-biriga dushman bo'lib qolishligi bitta odamni o'limidan ko'ra yomonroq degani shu azizlar. Endi azizlar, fitnalarni turlari ko'p. Eng avvali fitnani paydo bo'lishligini avvali ilmsizlik, johillik bo'ladi. Qo'shturnoq ichidagi olimlar ko'payadi. Qo'shturnoq ichida deganim, olim deb bilasiz, u olim emas u. Zohir musulmonga o'xshab, olimga o'xshab ko'rinaveradi. Ana shunda insonlar bilib-bilmasdan masalalarni aytaverganidan musulmonlar ich o'rtasida fitna paydo bo'ladi. Men yaqinda eshitdim, sizlarni da'vat qilmayman, uni eshitishga faqat sizlarni oldini olish uchun aytaman. Bir Abdulloh Zufar deganini men eshitdim o'zim quloqlarim bilan aytayotgan fatvosini qarang. Shuni hozir odamlar olim deb qabul qilyapti-da. Bizning dinimizda o'z joniga qasd qilishlik kufr bu. Dindan chiqiladi. O'zini ossa, boshini tegiga tashlasa, suvga tashlasa va hokazo dori ichsa, buni bir necha marta aytganmiz. U aytayaptiki, o'zini qorniga turli xil o'sha portlaydigan narsalarni savolib borib, kofir mushriklarning oldiga borib portlasa, jihad qilgan bo'ladi, shahid ketadi deyapti. Mana bu yerda bitta misol sizlarga. O'shani olim deyapti-da, olim aytayotgan gapini aytayapman, fitna bu. Sen nimaga asosan bunaqa fatvoni beryapsan? Musulmonchilikda o'zini o'zini o'ldirish bu kufr-ku bu. Iymonsiz ketadi-ku desa, dunyoviy ishlarga agar o'zini o'zini o'ldirsa, joniga qasd qilsa, haqiqatda Qur'on hadisda aytilgandek, u kufr bilan ketadi. Lekin din uchun o'zini o'zi o'ldirsamish, u shahid ketar ekan. Qarang, bu aqliy dalilni qarang. O, sani aqling xudoda yo'qmidi? Sani aqling payg'ambar sallallohu alayhi vasallamda yo'qmidi? Sani bilganingni sahobalar bilmasmidi? Ki bugun sen 30 ga kirmasdan turib shunaqa fatvo beryapsan. Qarang, shu gapga ishongan ba'zi bir ilmsiz insonlar shu narsani qilyapti. Mana fatvo bor ekan-ku, bir kofir jamoasini oldiga borib o'zini portlatsam shahid ketar ekanman. Butun dunyo ulamolari qoraladi o'zini joniga qasd qilishi shu shaklda. Lekin bugun ana shundoq qo'shtirni ochidagi olim bo'lib ko'rinayotgan insonlarni ba'zi bir masalalari, fatvolari siz biz mu'min musulmonlarni ikkiga bo'lib qo'yyapti. Men jumada xutbada bunda deyapman. U yoqda eshitgan odam unda deyapti. Aytayaptiki, bizni domlamiz bilmas ekan, u bilar ekan. Mana bo'linish mana shundan bo'ladi. Bilimsizlik, ilmsizlik ana shu holatga olib keladi. O'sha uchun bizning dinimizni asli ilm o'qi, ilm o'rgan, ilm o'rgat deyiladi.